Endi istansimiz ovoz artistlarining o'rinlashidagi Yetliq nomli etotni diqqatingizga sunamiz. Vay, yetniğime. Tova, muşu ürümçidila köp örf-odatlar o'zgarib ketayotgani. Do'stlarimdan anglasam, yurtlarda ayam kunlari, balları ota-onasininkiga ayamlab kelishayotgan. Ularning komkos narsalarini to'liqlab, hech tayyorliqlarini qilib berishayotgan. Hech kuni bo'lsa, ota-onalarini bas-basta uylarga chaqirib, qilgan heytlardan tang bahramand qildirgan. Ürümchida bo'lsa aksicha, ayam kuni o'z halakchiligimiz bilan aldirash. Hech kuni bo'lsa, o'zimizning uyini pak-pakis tozalab besiq turib, eshik qulpini silib, bolalarimizni agashtirib, birinchisiga opam dadamni yo'qlaymiz deb cho'lanikiga borib kelamiz. Yilqi bolalar uylarni qalayimqa qilib ketayotgan. Ota-ona bo'g'ichga hay demayotgan. Yegan, ishkanni joyiga tashlab, do'stlarimizninkiga yetmaymiz deb ketib kelamiz. Bechara ota-onalarimiz biz qilgan qalayimqanchiliklarni besiq turibcha, erib holidan ketib. Ba'zi ota-onalar shu sababdan og'rib qoladi ekan. Ota-bobomizdan qolgan shunday yaxshi urf-odatni biz nima uchun davomlashtira olmaymiz? Yalqin ishimiz o'ylanib, mushu heytdan boshlab bu ishga xotimlamoqchi bo'ldik. Dada, apa,